Ana ko'rasan o'zim mana. Xola! Ha, qizim? Sizga chiqqandim, kerakmi? O'zi hamma joyimiz chang bo'larki, onamlarga cho'milishga boraylik deymiz. Keyin hammamizga ruxsat beradilar. Ha, onajon, cho'milib kelaylik borib. Cho'miladigan hech narsa ish qilganlaring yo'q. Bor, kirib uyga o'tirlaring. Tez kelamiz. Qoch, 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 qoch. Onam mollarga qaradik, taglarini tozaladik, hamma joyimiz chang bo'ldi. Uyga kirsak, hozir ko'rpachalarni qum qilamiz. Cho'milib kelaylik bitta bitta borib. Bo'l, bo'l, cho'milmaymiz, cho'milmaymiz. Ha, shuni o'zim olib qo'ymasam, chekkaga hech kim olib qo'yay demaydi. Ona, mana bunisi sanga. Dada, cho'milishga boraylik. Ha, boringlar, o'zi issiq bo'ldi, havo, keyin kelib uxlanglar, haymi? Ha, qayerqa boradi? Bormaydi hech qayerqa. O'zim bilaman. Ey. Onalaring bir narsani bilmasa gapirmaydi. Boringlar, chopinglar, uxlanglar qani. Ra'no, yaxshimisan? Voy, tuzukmisan? Uyga kirlaring. Ha. Ha. Darvozadan ketamiz, darvozadan, darvozadan. Yig'ilishib qizlar bilan boraman. Kir dedim uyga. Ha, man chiqmaganman. Aytdim, Ana shu xilli. Mana shunga qo'l oyoqlaring yuvlaring, uyga kirib yotlaring. Ha. Yo'q, man sanga. Bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Xola! Yo'q. Ha, qizim? Yog'iz o'rab chiqdim, kerak emas hech narsalar. Ona ana erkin qildi, erkin qildi. Sen keling, bir haftaga xolangnikiga ketasan. Ey, mana boray, mana boraman. Bor sana. Bir haftada o'riklarni terib, kartoshkalarni kovlab, piyozlarni dumini boylab, o'sha yerda hashar qilib kelasanlar. Sizlar borasizlar. Hozir xolam uylarga boramiz, man nima aytsam o'shani qilg'aymi? Ha. Yo'q, Alpenlind. Aka, bitta bitta kiraylik. Yo, xolam uylarga borishimiz kerakda, kech qolamiz. Aka, karuseldan butun shahar ko'rinar ekan, a? Ha, qara, attraksionlari ko'p, bolajonlar uchun mazza qilib uchsa bo'ladi. Oilaviy ham hamma kelib mazza qilib uchsa bo'ladi. Shunday yashil, tabiatlari salqin, Shvetsariya tabiatiga o'xshaydi bu yer. Manzil ham uzoq emas. Qara, Chingan Pekrovskiy oldiga Mirzo Ulug'bek, Yunusobod, TTZ hamma aholisi kelib mazza qilib dam olsa bo'ladi. Yaqin. Aka, zo'r park ekan, a? Ha, bu yerda shanba, yakshanba kelsa undan zo'r katta-katta shoular, konsertlar, bayramlar bo'ladi bu yerda. Ona, piknik zonalari zo'r ekan bu. Qayerga ket? Ana ku bular. Ha, dada, e? O san ikkalang xolangni uyiga bormasdan biz onang bilan qidirib yuribmiz. Ana bu yoqqa ekan. Savob keling. Man nima qildim, aka? Qilmay dedim mana shu. Dada. Yoshlik sani o'ylamagan.